Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli Durabl jamoasi a'zolari. Mana bizni Mavera uchi kecha ma'mi padushkasi edi. Bugun bu padushkaga M400 markali 1300 kuba betonni olishni boshlaganmiz. Soat 7:da boshladik. Уже 900 lar yopildi. Ikkita nasosda. Bilmayman bu nasoslar nimada ishlayapti. 900 kuba yopib tashladi уже. 2x ishlayaptimi? Mana уже yuzasi ko'rinib qolgan, xudo xolisa. Durablimiz chempion ko'z tegmasin. Har doimgidek tezlikda ham, sifatda ham. Betonni kelish qaymoq. Alayski Zuliani qaymoqlarida. Vibrator ham tiqishmayapti, o'zi yoyilib ketyapti. Vibratorni otiga tiqib qo'yishyapti mana. Bunaqa bir jon kuydirsam chiqqani yo'q. Betonni o'zi joylashib ketyapti-da. Katta rahmat sizlarga. Okalar xizmatda mana.